Mana devonni ham eshitamiz. Ish qizg'in. Mana devor обшивка lar yopishtiramiz. Bu yoqlari bo'ldi mana. Hop, eshiklari bo'ldi, mana bu yoqlari ham bo'ldi. Kosmetik ishlari qolgan. Keyin mana oyimiz главный si. Mana shu o'rtada oy yasaydi anaqa kelib. Художник kelib o'rtasiga oy yasaydi. Mana. Bu yoqda zinalar ham o'rnatilyapti. И ham tepada yopishib ham. Mana. Yig'ib oladi. Kuzatishda davom etinglar, biz ishlashda davom etamiz.